Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Mana sigirlarni dahshatlari kelgan. Ikkinchi bolasi g'unojincha. Janavar. G'unojinchani tomosha qilinglar, narxi 31 million. Qip-qizil chilonda чистый эстон порода sigirimiz kelgan. Mana sog'lishlariga umuman ishi yo'q, injiqligi yo'q. Nasib bo'lsa 20 ta 30 ta sutni beradigan xillardan kelgan. Taglari zo'r, mana. Bolachasiga qaranglar, 20 kunlik g'unojincha. Baho beringlar, mana sigirni o'zi. Mana sigirni o'zi, yoshligini ko'ringlar buni. Jasadi dahshatli darajaga jasadi. Mana sigir. Mana g'unojinchasi. Tomosha qiling, tetikligini ko'ryapsizlar, чистый эстон. Mana sigirni o'zi. 31 million so'm. Barakasiga o'tib beriladi. Mana ikkinchi sigirimiz. Mana ikkinchi sigirimiz ham haj janavar, bolasi g'unojincha. Mana sog'lishlariga e'tibor qilinglar uni. Mushtlab sog'laydigan xillardan kelgan. Mushtlab. Taglari dahshat. Mana g'unojincha bolasi. Bir oylik bo'lgan g'unojinchasi. Tetik. Jasadi zo'r sigirni. Qip-qizil chilonday sigir. Narxi 25 million so'm. Barakasiga o'tib beramiz. Mana bu uchinchi sigirimiz, mana sigirni ko'ringlar. Jasad zo'r, badani zo'r, taglari dahshat mana. To'rtta yelidan ham bir xil keladi. Toza tug'gan xillardan kimga kerak? Toza tug'gan mana. 5 kunlik g'unojinchasi. 5 kunlik olib bolasi. Mana sigirni o'zi qarri sigir emas. Bemalol kelib, ko'rib olaverasizlar. Taglari zo'r. Mana suxonalari haj janavar. Mana. Mana sigirlar, распродажа sigirlar. Bo'g'oz desalaringiz, bo'g'oz xillaridan ham bor mana. G'unojin deysizlarmi? Sigirlardan deysizlarmi? Hamma xillaridan bor. Mana sigirlarni zo'rlari avval bizaga. Mana bolalari. Mana g'unojinchani tomosha qilinglar. Korobkacha sigirni o'zi ham. Endi bu sigir alohida tema. Mana bu oldidagi bolasi. Mana bu olni pashti ochiqlikka yuribdi. Baliqchaday bo'lgan. Toza tug'gan sigirimiz. Kelib olaverasizlar. Toza tug'gan sigirimizni narxini 24 million so'm. Распродажа. Mana toza tug'gan sigirimiz kindikchalik ko'ryapsizlarmi? Tushunadigan odam biladi kindiklik qanaqa sigir bo'lishini. Mana sigirimiz. Bu ikkinchisi mana. Hajjanar sutxonalariga qaranglar sigirlarni. Mana bolasi g'unojincha. Mana uchinchi sigirimiz mana. Sizlar uchun alohida partiya keldi. Buxoro shahar, Shofirkon tuman. Центр ga joylashgan molxonamiz.